Assalomu alaykum, kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Kecha bizga katta zarba berishdi deb o'ylayotganlar, men o'ylaymanki, bizga zarba bera olmadi hech kim. Наоборот, o'zlarini o'zlari ochib berishdi. Hozir men bundan oldingi qo'ygan история mni yaxshilab eshitinglarda. U daftar meni qo'limga kelmagan, u daftar politsiyada bo'lgan. Bu Avazbekni gapi. Bizga politsiya berdi bu daftarni, opa, nima qilaylik deb aytishdi. Lekin erta umuman boyagi uchinchi shaxs, anavi Sirojiddin degan bola yo'q edi. So'kora deyapman, to'g'risi, уже qaltirayapman. Nimadan? Xursandchiligimdan, anaqa chiqqanidan, nima, isbotlar chiqib kelayotganidan xursandman, bilasizlarmi? Ollohim bor ekan, sizlarni duolaring bilan biz, xudo xohlasa, haqiqatga ozgina qoldi. Mayli, meni qizimni nima deyishsin, men hammasiga chidayman, hammasini ko'taraman bolam uchun. Bolam uchun men kuchli bo'laman. Lekin shuni yaxshilab eshitinglar, u yerdagi yozuvni biz ham bilmas edik. Hattoki men "Nima dedi, nima dedi?" deb qoldim. Menga shunday ko'rsatdi, shunday qaytardida. Avaz, agar tepada Xudo turibdi, agar Xudodan qo'rqishsa, Avazbek ham, Farida ham ana shu cho'kkalab o'tirganida, anavi kuydirgi Sherzod ham bor edi, uchalasi, и men bor edim. Farida aytdi: "Hech kim bilmasin, opa, bu daftar oldingizga borguncha hech kim bilmasin", dedi. Bu bola qayerdan bildi? Bu bola уже bilib bo'lgan ekan, ichida varag'i ham bor ekan, qizil yozilgan ekan. Varaqlar yo'q ichida, biz ko'rdik, biz sanadik, varaq kam, judayam kam. Lekin politsiyada bo'lmagan bu narsa. Buni biz tagiga yetib bo'ldik. Xudo xohlasa, yaqin kunlarda biz xudo xohlasa, yaxshi odamlar bilan, meni oldimda dalda bo'lib turgan insonlar bilan, xudo xohlasa, yaxshi kunlarda, juda yaqin kunlarda biz haqiqatga erishamiz. O'sha bizga kecha so'kinib gapirgan, unday qilib yuboraman, bunday qilib yuboraman deganlarni hammasi, xudo xohlasa, qonuniy jazo oladi. Yomon, lekin bilasizlar, men buni hozir ko'rib, men o'zim shokka, hozir ko'rib qoldim bu narsani, ko'rib shokka tushdim, to'g'risi. Yuraklarim qaltirab ketyapti, dori ichsam ham to'xtamayapti, havo yetmayapti, xursandligimdan havo yetmayapti menga, to'g'risi, umuman havo yetmayapti. U qayerdan bildi Sirojiddin bu narsani? Bu narsani men sizlarga faqat uyimga, бля, uyimga, uzr, lekin kechirasizlarku, men вообще jinni bo'lib qolyapman. Uyimga mayit kelgandan keyin ko'rdim men u daftarni. U qayerdan bildi? Ochib men o'sha yerda ko'rdim, men yozuvlarini ham o'sha yerda o'qidim yaxshilab. Uchi, u yodlab olgan-ku. Kundalik pulimni qilib berishlaring kerak, benzinimni quyib berishlaring kerak, oyligimni berishlaring kerak. U kuni ham o'sha men urishgan прямой dan oldin bittasi chiqdi, gapirdi. Hech kim pul bermaydi. Siz oylik olmas ekansiz. Hech kim benzinga yugurib yuribdi o'sha yoqdan o'sha yoqqa. Hech kim pul bermaydi, o'ylamadim men Javob shuni. berolmadi. Bitta borda hijoma. Tabarruk. Keyinchi Ana aka o'sha bunaqa tekinga hijoma varaqda qiladi. masalan, yozuv bor edi, "Sherzod o'limga sababchi" degan. O'sha narsa qizil yozilgandi. Shuni birinchi ko'rganimizda qizil, lekin videoda qora yozuv chiqqan. Qora? Yo'q, biz men qizilni ko'rganman, bunday milsalar qizilni. Shunday Sizlar borganimizda ko'rasizlar shu yozuvni. Bitta varaqga qizil yozuv edi u. Qora yo'q edi. Ha, o'sha daftarda turganmidi, varaqda o'zi turgan? Varaqda o'zida turgandi o'sha. Nima deydi? Yozgani bor-ku. Boshidan chiqib gapirsa bo'lmasmidi? Oq qorada yozgan-ku, nimada, ruchkada. O'sha qizil edi deyapti. O'sha men urishgan прямой dan oldin bittasi chiqdi, gapirdi. Hech kim pul bermaydi. Siz oylik olmas ekansiz. Hech kim benzinga yugurib yuribdi o'sha yoqdan o'sha yoqqa. Hech kim pul bermaydi, o'ylamadim men Javob shuni. berolmadi. Bitta borda hijoma. Tabarruk. Keyinchi Ana aka o'sha bunaqa tekinga hijoma varaqda qiladi. masalan, yozuv bor edi, "Sherzod o'limga sababchi" degan. O'sha narsa qizil yozilgandi. Shuni birinchi ko'rganimizda qizil, lekin videoda qora yozuv chiqqan. Qora? Yo'q, men qizilni ko'rganman, bunday milsalar qizilni. Shunday Sizlar borganimizda ko'rasizlar shu yozuvni. bitta varaqga Молодец, qizil yozuv o'zlari edi. tutib berdi. Qora yo'q edi. Ha, o'sha daftarda turganmidi, varaqda o'zi? Молодец. Varaqda o'zida turgandi o'sha. Boplaring, Sirojiddin, tutib berding, o'zingni o'zing tutib berding og'zing bilan. Yozgani bor-ku. Boshidan chiqib gapirsa bo'lmasmidi? Oq qorada yozgan-ku.